Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar, hurmatli tadbir ishtirokchilari, avvalambor hammanglarni bayram bilan tabriklayman, muborak bo'lsin. O'zbekiston Respublikasi energetika vazirligi nomidan energiya samaradorligi, zamonaviy energetika sohasini rivojlantirish lokomotivi mavzusidagi eng yaxshi material nominatsiyasida g'olib bo'lgani uchun O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi axborot markazi zamon axborot tahliliy dasturi loyihasi muxbiri Sidikov Ixtiyorjon Ilhomjon o'g'li diplom bilan taqdirlanadi.